Hammaga xayrli kech. Yaxshimisizlar? Bugun menda to'g'ri deng bo'ldi. Aslida offlaynga 10 ta qiz olmoqchi edim. Bu umuman video вообще olishga vaqtim bo'lmadi, to'g'risi. Chunki mana zal to'lib o'tirishdi. O'zi 10 ta dona qiz olmoqchi edim, lekin shunaqa bo'ldiki, qizlar 20 ta kelishdi. Bu baraka birinchidan ham rosa skidka kutgan qizlar ko'p ekan. Qaramanglar, u musor, chunki o'zimiz tozalayapmiz bu yerda. Tak qizlar, hali ham bo'lsa, trenajyorga xohlayotgan qizlar bor. Endi keyingi potokda, ya'ni keyingi oyda sizlar bilan ko'rishamiz. Paka pulinglarni mahkam yig'ib turinglar. Xudo xolisa, keyingi oyga zaklad tashlab qo'ysanglar, yana ham zo'r keyingi oy uchun. Shunda o'zingizga ham motivatsiya bo'ladi kelishingizga, ham uni intiqlik bilan kutasiz. O'zi boshqacha kutish bo'ladi. Xudo xolisa.